Toshkent shahri dengiz sathidan taxminan 450 metr balandlikda joylashgan. Farg'ona shahri esa dengiz sathidan taxminan 550 metr balandlikda joylashgan. Lekin u qaysi dengizni sathidan hisoblanadi? Qayerda o'sha nol? Aynan shuni ko'rish uchun Sankt-Peterburg shahrida dengizda, Baltika dengizida joylashgan Kotlin oroliga keldim. Kronshtadt shahrida, aynan shu yerda, Kronshtaddda флагшток o'rnatilgan, hamdo'stlik davlatlari uchun dengiz sathini balandligi, dengiz sathini noli aynan shu binochadan, shu флагшток dan o'lchanadi. Shu флагшток ni ostida quduq bor. Bu quduq esa mana bu kanal bilan birlashgan, tutashgan joyi bor. Shu quduqni ichidagi shu kanalni suvini balandligi o'lchanadi. Aynan shu balandlikni o'rtachasi dengiz sathini noli deb hisoblanadi. Bu yerda mana shu Синий мост, mana bu ham mashhur bo'lgan Синий мост. Mana bu yerda "Нивелирный исходный пункт" deb yozgan joyi bor. Uni pastda esa uni shkala turibdi. Mana shkala, do'stlar. Man pastdan tushmadim, qulf ekan, tushgani manimcha ruxsat yo'q shekilli. Mana do'stlar, mana shu shkaladan dengizni sathi o'lchanadi mana. Uni eng pastida turgan joyini o'qisak, "Исходный пункт нивелирной сети СССР". Aynan shu joyda dengiz sathini noli. Mana shu dengiz sathini noli. Shu yerdan hisoblanadi, do'stlar. Bu Toshkent balandligi mana shu планка dan 450 metr balandlikda. Farg'onaniki esa 550 metr balandlik. Do'stlar, videolar ma'qul kelayotgan bo'lsa, obuna bo'lishlaring mumkin. Keyingi videolarim bundan ham qiziqroq bo'ladi.